Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabinlar. Tomosha qilayotganingiz TTV yangiliklari informatsion dasturi studiyada Asal Atabayeva. Davlatimiz rahbari tomonidan ilgari surilgan 5 ta muhim tashabbus doirasida Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tumanidagi 21-chi sonli umumta'lim maktabida 5 muhim tashabbus kelajakka poydevor shiori ostida bayram tadbirlari bo'lib o'tdi. Mazkur tadbirlarda Qoraqalpog'iston Respublikasi Xalq ta'limi vazirining o'rinbosari, O'zbekiston Respublikasi Xalq ta'limi vazirining nazorat huquqiy xizmat xodimi, To'rtko'l tumani Xalq ta'limi bo'limi mudiri so'zga chiqib, davlatimiz rahbari tomonidan ilgari surilgan 5 ta muhim tashabbus mamlakatimiz yoshlari hayotida o'z munosib o'rnini topib, ularni madaniyat, san'at, jismoniy tarbiya va sportga keng jalb etish, yoshlarda axborot texnologiyalaridan foydalanish ko'nikmalarini shakllantirish, kitobxonlikni targ'ib qilish, xotin-qizlar bandligini oshirish bo'yicha yirik loyihalar amalga oshirilayotganligi. Ushbu 5 ta muhim tashabbusning mohiyatiga nazar tashlaydigan bo'lsak, har birining zaminida chuqur o'ylangan ma'no va mazmun borligiga guvoh bo'lish mumkinligi to'g'risida tushuntirib o'tdi. Ta'kidlash lozimki, bugungi kunda har bir yo'nalish bo'yicha iste'dodli yoshlar kashf etilmoqda. Bu tashabbuslar tub burilish yasab kelmoqda. Xususan, tadbirga taklif etilgan mehmonlar ta'lim muassasalarida tashkil etilgan o'quvchilarning ijodiy ishlar ko'rgazmalari, hunarmandchilik san'at namunalari va to'garaklar faoliyati bilan tanishib chiqdilar. Tadbir davomida o'quvchi yoshlarning intellektual salohiyatini yuksaltirish, ularni jismoniy tarbiya va sportga keng jalb etish maqsadida zakovat intellektual o'yini va turli sport musobaqalari ham tashkil etildi. Tadbir so'ngida ta'lim muassasasining faol o'quvchilari, ularning ota-onalari va bir qator o'qituvchilarga Qoraqalpog'iston Respublikasi Xalq ta'limi vazirligi va To'rtko'l tumani hokimligining tashakkurnomalari, qimmatbaho sovg'alari va maktab uchun zarur bo'lgan tikuv mashinalari, sport anjomlari topshirildi. To'rtko'l tumani Ko'xna To'rtko'l ovul fuqarolar yig'inida oziq-ovqat xavfsizligi bo'yicha seminar o'tkazildi. Navbatdagi lavhamiz shu haqda. Xalqimizda bir yil keyin nag'amini yesang don, 10 yil narini o'ylasang daraxt ek degan naql bor. Azaldan daraxt ekish ajdodlarimiz uchun bir qadriyat bo'lib kelgan. Shu bois Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tumanidagi qishloq xo'jalik ekishlik maydonlarining har bir qarich yerdan unumli foydalanish, dala chetlari, kollektorlar atrofidagi yerlarni tekislab, u yerlarga poliz va sabzavot ekinlarini ekish, dala chekkalariga tut, uzum kabi inxollarni ekish ishlari uyushqoqlik bilan davom etmoqda. Xususan bugun 1 sektor hududiga qarashli Ko'xna To'rtko'l fuqarolar yig'inida oziq-ovqat xavfsizligi borasida seminar bo'lib o'tdi. To'rtko'l tumanida qishloq xo'jaligida 1 sektorda dala chetlariga tut ekish, qovoq ekish, uzum ekish ishlarini olib bormoqdamiz. Shu mana zekashani bo'yinda yangidan yer ochib, shu qovoq ekishlarini davom qildirib, hammasini davlatimizga bir xizmat ko'rsatish uchun, boshqa ko'rsatish uchun yangidan yerlarni qo'shib, tutsollarni barpo qilib, yangidan ko'chatlarni ektirib ishlarni davom qildirmoqdamiz. 1-sektor Ko'na To'rtko'l ofisi hududunda jadallik bilan fermer xo'jaligimiz ishchilari bilan hammasi bilan ishni o'z me'yorida olib bormoqdamiz. Xudo xohlasa kelgusida shu mana shu tutlar shu 1 yil 2 yilda pilla yetishtirishdan daromad bo'lishiga xudo xohlasa va'da beramiz. Paxtalarimiz, nimalarimiz xudoga shukr yaxshi. Bugun To'rtko'l tumanida molli hosilli g'allamizni, paxtamizni, pillamizni topshirishda o'z hissamizni qo'shamiz. Unda tuman hokimi o'rinbosari, tuman fermerlar kengashi boshlig'i ishtirok qilib, dala chetlariga uzum, poliz va sabzavotlar ekish jarayonlari amalga oshirildi. Yurtimizda aholi bandligini ta'minlash borasida ko'plab chora-tadbirlar amalga oshirilmoqda. Ayol-qizlarni uy sharoitida ish bilan band bo'lishini ta'minlash maqsadida Beruniy tumani Do'stlik mahalli fuqarolar yig'inida tovuq tarqatish ishlari olib borilmoqda. Aholi bandligini ta'minlash, ishsizlikni qisqartirish borasida olib borilayotgan sa'y harakatlar fuqarolarning farovon turmush kechirishining bosh omili bo'lib xizmat qiladi. Ayniqsa, ayol-qizlarning uy sharoitida ish bilan band bo'lishi muhimdir. Beruniy tumani Do'stlik mahalli fuqarolar yig'inida Beruniy parranda 777 ishlab chiqarish kooperativi tashkil etilib, natijada 50 nafar fuqarolarning bandligi ta'minlandi. Qanday deysizmi? Har bir fuqaroga 57 dona tovuq parranda ozuqasi 3 martalik vaksina berildi. Mana bugun shu mana Beruniy tumani Do'stlik mahalla fuqarolar yig'inida mana Beruniy parranda 777 ishlab chiqarish kooperatsiyasi tashkil qilinib, mana shu mahalladagi ishsiz hamda mana shu parrandachilik yo'nalishida bir ko'nikmaga ega bo'lgan 50 ta xonadon
tellab alınıp kapirestek aza kılındı. Aza kılınıp bentlik ekonomikleş canvarması hesabıdan, subsidiye hesabıdan yıllıkta tavuk hem de azıqaları azıqalarına koşumca dar dermalları hemmesi birgelikte bugün günde mahallemizde yıllıkta kapirest azası bugün tarqatılmaqda. Kapirestiyanı açımızdan maksat indi mahalledeki şu ko'nikmaga shu parrandachilik yo'nalishida ko'nikmaga ega bo'lgan ishsiz aholini o'zini o'zi band qilish. Ya'ni bu bir martalik yordam orqali keyinchalik o'zlarining shu parrandachilik yo'nalishida shu oilaviy tadbirkorligini yo'lga qo'yish maqsadida mana bugungi kunda bu ishlar tashkil qilindi. Fuqarolar aholi bandligiga ko'maklashish markazi tomonidan ro'yxatga olindi. 50 nafar fuqaroga 135 million so'm subsidiya ajratilishi natijasida mahallada ishsizlar sonini qisqartirishga erishildi. Mamlakatimizda keksa avlod vakillari qadr va e'zoz topmoqda. Keksalik inson umrining o'ziga xos davri, nuroniylar hayotining ko'nglidagidek kechishi, ko'p jihatdan atrofdagilarning samimiy va mehribon munosabati odamiyligiga bog'liq. Nuroniylarimizni e'zozlash, ularga hurmat-ehtirom ko'rsatish xalqimizga xos ezgu fazilat g'oyasi ostida To'rtko'l tumanida nuroniylar bilan uchrashuvlar o'tkazildi. Kuni kecha To'rtko'l tumanida ijtimoiy-iqtisodiy hayotida faol ishtirok etgan 30 nafar nuroniylarimiz hududlarda olib borilayotgan islohotlar, qishloq xo'jaligi ishlari bilan yaqindan tanishib, yosh dehqonlarga o'z maslahatlarini berdilar. Tumanimiz mana xalqi haqiqatda qadam bo'ygan, so'z yelimizda shunday mana hozir ko'rib, jambo salamini massivining nesine kelib, bunday mana xonadonlarga hozirgi tamarga mana aprel ayında xudo xolisi bu may ayına borib, pomidorlarimiz pishib qoladi. Suratga kiradi. Haqiqatda mana gullar bu yutunigroq qaragan, shuning uchun buni qilib atgan yigitlarga yanımızdan xalqımızdan avuz birçiligi deb bilaman. Maxsus avtobusda fermer xo'jalik yerlarini ko'zdan kechirish uchun yo'lga chiqqan nuroniylarimiz Nizomiddin Abror fermer xo'jaligida amalga oshirilayotgan ishlar bilan yaqindan tanishish maqsadida bug'doy dalalari tomon yo'l olishdi. Mana bug'doy dalalarini ko'rib turibmiz. Bug'doylari haqiqiy dehqonning ishi bo'lgani ko'rinib turibdi. Bug'doylari mana başaklaş devrine kegen eken şimdi cüde bir mehnet kılınganı görüntürttü. Hemimiz kursant etti. 30 nafar nuroniylar ishtirokida tashkil etilgan tadbir yakunida dasturxon yozilib, nuroniylarimiz iftorlikka taklif etildi. Bunday tadbirlar tumandagi barcha ovul va mahallalarda davom etmoqda. Insonlar salomatligini saqlash borasida yurtimizda ko'plab chora-tadbirlar amalga oshirilmoqda. Shu jumladan To'rtko'l tumani Ko'kcha ovul fuqarolar yig'inida ham tibbiy ko'riklar tashkil etildi. Azal-azaldan xalqimizda kasalni davolagandan ko'ra uning oldini olgan afzalroq degan naql bor. Chekka-chekka qishloqdagi fuqarolarning salomatligini saqlash, kasalliklarni erta bosqichida aniqlash maqsadida To'rtko'l tumani tibbiyot birlashmasi davolash ishlari bo'yicha boshliq o'rinbosari Zulfiya Iglikova va tor soha mutaxassislari tomonidan shahardan 65 km uzoqda joylashgan Ko'kcha ovul fuqarolar yig'inida aholi bilan uchrashuv o'tkazilib, unda aholini qiynab kelayotgan kasalliklar va ularni erta bosqichlarda oldini olish borasida tushuntirish ishlari berib o'tildi. Mana bugun shahardan 65 km uzoqlikda joylashgan Ko'kcha ovul fuqarolar yig'ini hududidamiz. Bugun aholi bilan uchrashib, aholini sog'ligi bo'yicha qiynab kelayotgan savollar, takliflar, shikoyatlarini tinglash uchun uchrashuvga keldik. Mana 2-3 kun davomida Ko'kcha ovul fuqarolar yig'ini, Yambashqala, Paxtaobod, Qizilqum ovul fuqarolar yig'inida aholi orasida kasallikni barvaqt aniqlash, profilaktika va oldini olish maqsadida tor soha mutaxassislari tomonidan tibbiyot birlashmasidan chuqurlashtirilgan tibbiy ko'rik tashkil qilinib, aholi orasida tekshiruvlar o'tkazilmoqda. Tekshiruv natijasida kasalliklari bo'lgan fuqarolar dispanser nazoratga olinib, tavsiyalar berilib, davolash bo'yicha takliflar bildirildi. Aholi orasida bunday chuqurlashtirilgan tibbiy ko'riklarni tashkil qilishimizdan maqsad sog'lom turmush tarzini shakllantirishdir. Fursatdan foydalanib, tuman ahliga
Öz sağlıklarına bir fark bulmasını təklif kılıp kalama. Öz sağlıkınız, öz kulingizdədir. Biz sizning sağlıkınızda bir fark emasmış şiori ostida o'tkazilgan davra suhbatida aholiga to'g'ri ovqatlanish, shaxsiy gigiyena haqida ham gapirib o'tdilar. 4 kilo ko'chib yeyman. Nayranligimdan tashqari qambozim kasali bilan kelib davolanyapman. Endi yurak kasalliklari bo'yicha nigaropam kechagi kunduz qizlarim hammasi yaxshi qarashadi. Men prezidentdan, davlatimizdan, shifokorlardan hammasidan minnatdorman. Xalq qabulxonasiga murojaat qilgandim, o'z minnatdorligimni bildiray deb. O'z minnatdorligimni bildiraman, ammo sog'liq salomatlik tilayman. Elimiz, yurtimiz tinch bo'lsin. Shu bilan birgalikda har bir inson sog'ligiga alohida e'tibor qaratilgan holda tor soha mutaxassislari tomonidan tibbiy ko'riklar ham tashkil qilinib, aniqlangan kasalliklari bo'yicha tavsiyalar berildi. Beruniy tumani yuridik xizmat ko'rsatish markazi tomonidan xalq ta'limi bo'limiga qarashli 65-sonli maktabda kadrlar xizmati xodimlari uchun yig'ilish o'tkazildi. Joriy yilning 18-martida yuridik xizmat ko'rsatish markazlari faoliyatini yanada kengaytirish bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi PQ 173-son qarori qabul qilindi. Mazkur qaror asosida quyidagi davlat organlari va tashkilotlarining tuman, shahar darajasidagi bo'limlariga yuridik xizmat ko'rsatilishiga yana 10 ta tashkilot belgilandi. Beruniy tumani yuridik xizmat ko'rsatish markazi tomonidan xalq ta'limi bo'limiga qarashli 65-sonli maktabda tumandagi 72 ta maktabning kadrlar xizmati xodimlariga yig'ilish tashkil qilindi. Beruniy tumani yuridik xizmat ko'rsatish markazi tomonidan xalq ta'limi bo'limiga qarashli 65-sonli maktabda tumandagi 72 ta maktabning kadr xodimlari, kadr xizmat ko'rsatish xodimlariga yig'ilish tashkil qilindi. Ushbu yig'ilishda O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2021 yil 29 iyundagi 5168 sonli davlat organlari va tashkilotlariga yuridik xizmat ko'rsatish faoliyatini yanada takomillashtirish chora-tadbirlar to'g'risidagi qaroriga asosan 2021 yilning 1 oktyabrdan boshlab respublikaning barcha tuman shaharlarida yuridik xizmat ko'rsatish markazi tashkil qilinganligi to'g'risida hamda markazlar tomonidan davlat organlarining tuman bo'limlariga yuridik xizmat ko'rsatish huquqshunos elektron tizimi orqali amalga oshirilib kelayotganligi haqida tushuntirishlar berildi. Bundan tashqari, joriy yilning 18-martida prezidentimizning yuridik xizmat ko'rsatish markazlari faoliyatini yanada kengaytirish bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi 173-son qarori qabul qilindi. Mazkur qaror asosida quyidagi davlat organlari va tashkilotlarining tuman shahar darajasidagi bo'limlariga yuridik xizmat ko'rsatilishi belgilanganligini, xususan, mahalla va nuroniylarni qo'llab-quvvatlash bo'limi, qishloq xo'jaligi bo'limi, turizm va madaniy meros bo'limi, sportni rivojlantirish bo'limi, oila va xotin-qizlar bo'limi, Davlat soliq inspeksiyasi, aholi bandligiga ko'maklashish markazi, Davlat umumiy o'rta ta'lim maktablari, Davlat maktabgacha ta'lim tashkilotlari, Davlat ko'p tarmoqli markaziy va oilaviy poliklinikalar kiritilganligi yuzasidan tushunchalar berish to'g'risida mas'ul xodimlar tomonidan mavzu yuzasidan ma'lumotlar yig'ilganlarga taqdim etildi. Ajdodlarimizning boy ma'naviy merosini targ'ib qilish va yoshlarni ularga munosib avlod bo'lib kamol topishiga zamin yaratish, vatanga va oilaga sadoqat ruhida tarbiyalash maqsadida 4-ko'l tumani xalq ta'limi bo'limiga qarashli 18-son umumta'lim maktabida O'zbekiston xalq shoiri Muhammad Yusuf tavalludining 68 yilligiga bag'ishlangan Muhabbat va sadoqat kuychisi shiori ostida adabiy badiiy kecha bo'lib o'tdi. Badiiy kechani Respublika Ma'naviyat va Ma'rifat markazi tuman bo'linmasi mutaxassisi ochib berdi va xalq shoirining hayot yo'li, ijodiy faoliyati va asarlari to'g'risida to'xtalib o'tdi. Tadbirda tuman hokimi maslahatchisi, O'zbekiston mahalla fuqarolar yig'ini yoshlar yetakchisi hamda umumta'lim maktabning pedagog xodimlari ishtirok etishdi. Tadbirda shoir qalamiga mansub asarlar, kuy va qo'shiqlar maktab o'quvchilari tomonidan mahorat bilan ijro etildi. Shundan so'ng yuqori sinf o'quvchilari o'rtasida Muhammad Yusuf hayoti va ijodidan olingan savol-javob bahslarida o'zaro kuch sinashdilar. Tadbirda faol ishtirok etgan o'quvchi yoshlar Respublika Ma'naviyat va Ma'rifat markazi tuman bo'linmasi tomonidan kitoblar to'plami bilan taqdirlandi. Bugun sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va lavhalarimiz mana shulardan iborat edi. Yana efir orqali ko'rishguncha, salomat bo'ling.